Ommaga bu taomni vohliroq pishirib ko'rmagan ekanman. Ishoninglar, shunaqa ham zo'r chiqdi. Yog'sizroq qiymaga non talqoni, qirg'ichdan chiqarilgan piyoz va maselka mayonezdan 50 gramm, tuz va ziravorlar solib urib pishitib, shunaqa yong'oqdek kaptokchali yasab olamiz. Qizib turgan yog'ga solib, har tomonini qovurib qizartirib olamiz. Qizargach hammasini suzib olamiz, kartoshkalarni ham solib qizartiramiz. Qizargach kartoshkalarni suzib olib, ortiqcha yog'ini olib tashlab, kartoshka yoniga butun piyozlarni solib, yana qovuramiz. Ustidan qiymali kaptokchalarni, svetofor bolgarskiy va maselkani 100% tabiiy tomatlardan ham bir osh qoshiq to'la solib qovuramiz. Tuzini rostlab suv quyamiz, dungan qalampir va saryoni joylab, naq yarim soatga dimlab qo'yamiz. Shu kadrda qanaqa shirali bo'lib pishganini bilib olsangiz bo'ladi. Shunaqa ham zo'r taom bo'ladi. Yeganlar qayta so'rashadi. Mazasi haqida siz ham tayyorlab ko'rganingizdan keyin kommentariyada obdon gaplashamiz. Albatta bu taomdan tayyorlab ko'ring, eng yaqin dugonalaringizga ham yuborib qo'ying.